Akalar, mana hozirgina videomiz uzilib qoldi. Boshqatdan to'lib qolgan ekan, to'g'irlab olyapmiz. Mana ikkitasini sog' bo'libdilar o'zi. To'lib olishga yaqinlashib qolibdi akalar. Qoldini ovozligiga bitta laykni bosib qo'yinglar. Uzi qildirilgan bolasi aniq bo'g'oz. Xudo xohlasa, bu molimizni ham sog'ib ko'rsatib beramiz. Jonivorga bitta laykni bosib qo'yinglar. Dumbalilardan so'raganlar bormi akalar? Laykni bosinglar. Bu bo'lsa ham ko'chat. Jonivor quloqlariga e'tibor berib qo'yinglar. Bu jonivorni 38 million 500 mingga ketaveradi. Telefon qilinglar akalar, tushirib beriladi. Bu jonivorni bo'zaydi ham zo'r. Qashqalari ham o'ziga yarasha, shoxlari ham o'ziga yarasha akalar. Dimlab qonunlarni chiqarib dimlaganimiz yo'q. Holi video chiqaryapmiz. Layk bosib qo'yinglar shu joyiga. Mana akalar, dimlangan yo'q deyapman, mana po'chaq yelim mana. Necha litr bashi? 6 litr emas, 5 litrga olish o'zini olish. 6 litrlik faqat to'lmadi o'sha joyda 5 litr. Bo'shatib kelaman. Akalar, bolasi ham o't tiqib qo'ygan, idirsalaring bo'ldi. Shuni og'zini tiqasizlar, qaytarib yemga baylaverasizlar. Bu jonivor bir oyda enasiga yetib qolsa kerak o'zi akalar. Bu jonivorni so'skalari ham bo'laycha jonivor. Akalar, g'och qo'yib. Mana akalar, idir bo'lyapmiz. Yillar jonivor bo'zayiga zo'r qilib yeyib berdi. Bu jonivorga bitta layk bosib qo'yinglar. Laykni bosinglar. Jicha yerini yorilib qolibdi, yog' surkab choqsalar ham akalar tepmaydi mol. Jicha qirilib qolgan ekan, oyog'ini ko'tarib turibdi akalar. Bekitmasdan aytib beryapman oldindan akalar. Mana shu yerini jicha qirilib qolibdi. Ana shunda ham tepmayapti mol. Ko'zini yumib turibdi mol jonivorimiz. Sog' bo'lsalar biz olamiz akalar. Поддержка bo'lib turinglar. Akalar, molni dimlangan yo'q dedim man sizlarga. Mana bir 3 litrcha, 2 litrcha berdim. Qolgani bolasiga qolyapti. Turavering aka. Juda qo'yib. Jonivor. Laykni bosib aloqaga chiqishaversin mollar. Ko'pgina. Akalar, bitta laykni bosinglar shu joyga. Laykni bosib masalan, qayerga arziydi bu mollar. Bu layklar bosib sanga otangga rahmat deb bersalar biz xursandmiz akalar. Aloqaga chiqinglar akalar. Qolgan ma'lumotlar dabda olaverasiz. Akalar, videoni uzilib qolganiga ahamiyat bermasa, mollarni ko'rib turib bitta layk bosib qo'yinglar akalar. Jonivorlarga layklar bosinglar akalar. 85 ta bo'ldik. Endi bitta layk bosib qo'yinglar akalar. Qolgan ma'lumotlarni olasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz akalar, layklar bosib qo'yinglar. Dars ketadi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Пока.